mamlakatimizning barcha hududlarida bo'lgani singari toshkent viloyatida ham yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chat ekish ishlari qizg'in davom etmoqda keltirilayotgan har bir tup ko'chat o'simliklar karantini va himoyasi agentligi inspektorlari ko'rigidan o'tkazilib zararkunandalardan holiligi ta'minlanmoqda toshkent xalqqa yo'lining zangiota tumani hududidan o'tgan qismida tashkil qilingan ko'rgazmali seminarda viloyat faollari nuroniylar kommunal soha xodimlari va yoshlar ishtirok etishdi unda soha mutaxassislari ko'chat ekish jarayonida e'tibor qaratish lozim bo'lgan jihatlar to'g'risida maslahat berishdi hududning tabiiy iqlim sharoitiga mos navlar tavsiya qilindi shundan so'ng tayyorlangan yer maydonlariga nihollarni qadash ishlariga kirishildi tumanimizda besh yuz mingga yaqin mevali manzala ko'chat ekish rejalashtirilgan o'ndan ortiq ko'chat yarmarkasi tashkil qilingan kuz mavsumida uch yuz gektar mevali manzarali ko'chat ekish rejashtirilgan mana bugungi tadbirimizda deb manzali daraxtlar ekilyapti besh tonnalikda ikkita yomkist qo'yilgan tomchilab sug'orish yo'lga qo'yildi shartnoma asosida egasiga yera topshirildi shu kuni tumanning chorbog' va bog'zor mahallalari hududidan ajratilgan biru o'ndan ikki gektar bo'sh yer maydoniga to'rt yuz yigirma tup kashtdan to'qqiz ming bir yuz tup terak ko'chatlari o'tqazildi xayrli tadbirda nuroniylar qatori yoshlar ham faol ishtirok etishdi yashil maydon parvarishiga mas'ul shaxs belgilandi mahallamizda 366 ta yoshda oltita bo'lib mana yashil makon aksiyasida faol ishtirok etib manzarali daraxtlar mevali daraxtlarni ekib bu aksiyada faol ishtirok etyapmiz mahallamizda bo'sh yotgan yerlardan unumli foydalanish maqsadida yoshlar bog'ini tashkil qilyapmiz bugungi tadbirimizda tumanimiz miqyosida 73 ta mahallamizdan yoshlarimiz faol ishtirok etib 500 tubdan ortiqroq bo'lgan daraxtlarni ko'chatlarni ekish niyat qilganmiz e'tiborli jihati shundaki ko'cha ekiladigan maydonlarning suv ta'minoti inobatga olinmoqda imkoni boricha tomchilatib sug'orish tizimi joriy qilinmoqda bu esa ko'chatlarni sug'orishda suv sarfini ellik foizgacha iqtisod qiladi tejaydi ma'lumot o'rnida qayd etish lozimki kuzgi mavsumda viloyat bo'yicha yetti million tubdan ziyod ko'chat ekilishi ko'zda tutilgan bo'lib buning uchun barcha zarur chora tadbirlar ko'rilgan